qilyapsiz? Nima yetishtiryapsiz? Ey, nima qilyapsiz, ey? Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Ha? Öz! Ey! Seni maşinini koy! Kaltını koy! Kaltını koy! Bek! Aziz! Sen oldu ketedin nargı maşin! Tuş! Kaltını koy! Kaltını op koy! Bugungi kunda fuqarolarimiz tomonidan keng foydalanib kelinayotgan YouTube ijtimoiy tarmog'ida bir nechta haydovchilar o'rtasida kelishmovchilik holati aks etgan videolavha tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlar olib borilganda, ushbu holat viloyatimizning Mirzacho'l tumanida sodir etilganligi ma'lum bo'lib, bir nechta haydovchilar yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanishni maxsus litsenziyaga ega bo'lmay turib, yo'lovchi ya'ni mijoz talashishlar oqibatida nizoli holat yuzaga kelgan hamda siz o'zingiz videolavhada ko'rgan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi o'zgaruv shaxsining hayotiga xavf soluvchi hamda yo'l transport vositasi keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan xatti-harakatni amalga oshirgan. Mazkur holat yuzasidan Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisiga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 128.5-moddasining 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Shuningdek, ushbu tortishuvli holatning qolgan ishtirokchilariga ham hududiy profilaks inspektorlari tomonidan qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rilmoqda.